Qoraqalpog'iston Respublikasi bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi Qoraqalpog'iston davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar vazirligi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda yo'lovchi fuqarodan ashyoviy dalil tariqasida olingan modda ekspertlar xulosasiga ko'ra gashish giyohvand moddasi ekanligi va uning sof og'irligi 48,178 gram ekanligi qayd qilingan. Bir nima emas, nimadir deb aytib tushsang-a shu paytda aytdim. Nasha dedim. Nasha, qaraqa nasha. Bu qayda bu? Bo'ldi. Kim olib keldi uni? Bunyod. Huquq buzarni manziliga olib ketayotgan taksist guvoh sifatida jalb etilgan fuqaroga nisbatan esa O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqana Qoraqalpog'iston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati va Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan hamkorlikda olingan tezkor ma'lumot asosida Ellikqal'a tumani hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Xorazm viloyati Hazorasp tumanida yashovchi 1995 yil tug'ilgan fuqaro shartli xaridorga bir dona shaffof rangli sellofan paketga o'ralgan o'tkir hidli qoramtir rangli giyohvand moddasiga o'xshash moddani 1700 AQSh dollariga sotayotgan paytda tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlangan.